Америка Құшма Штатларының Бригам Янг университеті құзордаге халқаро хуқи ва дини тақиқатлар маркезді 26-чы халқаро хуқ ва дин масалалары симпозиумы болып отты. Онда Өзбекистан Республикасының Умман арты мамлекетідеги елшіханасы делегациясы хам иштирак етті. Dini erkinlikni ta'minlashning siyosiy va huquqiy jihatlari bo'yicha yirik xalqaro anjumanda g'arbiy va sharqiy Yevropa, Markaziy va Janubiy Osiyoning 50 ta davlatidan, Avstraliya va Yangi Zelandiya, Janubiy va Sharqiy Amerika, Afrika davlatlarining 150 nafarga yaqin ijtimoiy, siyosiy va diniy arboblari, ekspertlar, sudyalar, diplomatlar, universitetlar, nodavlat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Anjumanning mamlakatlar kesimidagi sessiyalaridan birida O'zbekiston Respublikasining Amerika Qo'shma Shtatlaridagi elchisi Javlon Vahobov O'zbekistonda diniy erkinlikni ta'minlash sohasida erishilgan yutuqlar, diniy tashkilotlarga oid qonun hujjatlarini liberallashtirish, radikalizmga qarshi kurash, ma'rifatli islomni targ'ib qilishning institutsional mexanizmlarini kengaytirish, shuningdek, mamlakatning ushbu sohadagi xalqaro tashabbuslarini yoritib berdi. Mamlakatimizning yaqin sharqdagi qurolli nizo hududlaridan ayollar va bolalarni qaytarish borasidagi amaliyoti va ularga yordam ko'rsatish, ijtimoiy moslashuvni ta'minlash tajribasi ishtirokchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Simpoziumda bosh spiker sifatida Birlashgan Millatlar Tashkilotining kam sonli millatlar va elatlar masalalari bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Fernande Varin chiqish qildi. Forumning mavzular va mamlakatlar kesimidagi sessiyalarida diniy erkinlikni ta'minlash, asosiy huquqlar va inson qadr-qimmatini himoya qilish nuqtai nazaridan muhokama qilindi.